Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm yoshlari. Mana bugun Data ta'lim stansiyasida biz AdSmart interaktiv video studiyasini ishga tushirdik. Ushbu studiyamiz masofaviy ta'limni tashkil etish, shu bilan birgalikda video darsliklardan iborat bo'lgan sifatli kontentni yaratishga ko'maklashishga yordam beradi. Data ta'lim stansiyasi bu kelajak kasblari uchun juda katta imkoniyat yaratadi. Nimaga deganingizda, bu yerda Touchboard texnologiyasi, Lightboard texnologiyasi, Screencast, Chroma Key texnologiyalari bilan bir qatorda barchasi jamlangan bir interaktiv video studiyasi bugun tashkil etildi. Ushbu loyiha doirasida Data ta'lim stansiyasi tomonidan turli xil video darsliklar masofadan turib yoshlarni chekka hududlardagi yoshlarni qamrab olib inklyuziv ta'lim olayotgan yoshlarni qamrab olishga juda katta yordam beradi. Ko'rib turganingizdek, biz bemalol har qanday video materiallarni fonida Chroma Key texnologiyasidan qo'llangan holatda real vaqtda qo'shimcha tahrirlarsiz dasturiy ta'minot yordamida, dasturiy qurilmalar yordamida biz Chroma Key texnologiyasidan unumli foydalanishimiz mumkin. Har qanday 3D modellar bilan bu yerda touch sensorlar o'rnatilgan. Qo'limizning harakati, jestlarimizning harakati yordamida turli xil detallarni katta kichik qilishimiz va 3D turlarda sayohatlar amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Dasturiy ta'minotni darslarini o'tadigan yoshlarimiz, o'qituvchilarimiz bemalol bu yerda klaviaturalar bor, virtual klaviaturalar ham bor. Bemalol o'zlarini kerakli bo'lgan amallarini bajarishlari mumkin bo'ladi yoki yoshlarga kod yozish, dasturlash tillarini bemalol masofadan turib tushunarli qilib ko'rsatib o'tishlari imkoni bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, biz rabochi stolda qanaqadir dasturiy ta'minotlarni ishlash jarayonlari yoki qanaqadir Adobe After Effects yoki DaVinci Resolve yoki Adobe Premiere kabi yoki Photoshop kabi o'sha maxsus dasturlarni, grafik dasturlarni o'rgatishimiz, turli xil instruksiyalar yozib olishimiz, turli xil qo'llanmalar ishlashimiz, undan tashqari shu dasturlarni, pluginlarni ishga tushirish, ularning imkoniyatlarini o'rgatishni bemalol yozib olishimiz mumkin va bu jarayonlarni to'g'ridan to'g'ri uzatish imkoniyatini beradi. Undan tashqari biz har qanday taqdimot dasturlari orqali bular bo'lishi mumkin PowerPoint, Canva, Prezi yoki Google Documents'dagi taqdimot dasturlari yordamida biz o'zimizni taqdimotlarni yaratishimiz mumkin va har qanday universal platforma taqdimot qilish uchun bo'lgan yaratish uchun kerak bo'lgan universal platformalarni bizning dasturimiz yordamida sizning tasviringiz bilan birlashtirishingiz mumkin. Ko'rib turibsiz, mana oldindan tayyorlangan slaydimiz har qanday fonda bo'lishi mumkin. Bu qora fonda yoki oq fonda yoki o'zining slaydi fonida. Sizga ma'qul bo'lgan fonda tanlaysiz va bemalol darslarni o'tishingiz mumkin. Bemalol biz qo'limiz harakati bilan, ya'ni qo'limizni harakati bilan orqaga oldinga olishimiz mumkin va bu yerda turli xil video fayllarni, turli xil kartinkalarni ko'rib turganingizdek, video formatdagi grafikalar bilan prezentatsiyalarimizni yanada boyitishimiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari biz turli xil shakllarni, yozuvlarni yozish imkonimiz bo'ladi. Bular demak virtual yozuvlar. Misol uchun mana hozir data stansiyasi deb yozyapman. Bu yerda qanaqadir jarayonlarni ko'rsatishimiz mumkin. Fizik kattaliklarni, turli xil formulalar yozishimiz mumkin. Bu yerda virtual yozuvlar bor, markerli yozuvlar bor. Demak, biz hozir virtual yozuvlarni ko'rdik. Qisqasini olganda, studiyaning imkoniyatlari juda keng. Yana bir narsa, mana keyingi slaydga olsam, birinchi slaydda yozilgan narsa uje virtual yozuvlar o'shanga qoladi. Ko'rib turamiz, mana bu yerda uje ikkinchi bemalol ikkinchi doskaga yozishimiz mumkin. Ko'rib turibsiz.
burada maxsus markerlar var. Bu maxsus markerlar o'zidan nur tarqatadi. Ya'ni maxsus burada shaffof shisha turibdi. Şu shaffof shishaga maxsus svetodiodlar o'rnatilgan. Şu svetodiodlar yordamida yozgan tasvirlarimiz aks etadi, yorqin rangda aks etadi. Natijada biz whiteboard yoki oddiy doskada yozsak, video darsida tomoshabinga orqamiz bo'lib qoladi. Shu uchun takoy nekomfortli holat. Shu uchun biz yaratgan texnologiyamiz whiteboard texnologiya. Bu texnologiya yordamida matematika, fizika, ximiya, turli xil fanlarda foydalanish mumkin. Men hozir misol tariqasida ko'rsatib o'taman. Demak, turli xil fanlarda, mana misol uchun matematika, fizika, ximiya va ingliz tili grammatikasida va umuman qaysi fanda yozuv ishlatilsa, albatta ushbu whiteboard texnologiyamiz ularga ajoyib instrument hisoblanadi. Demak, mana fizikadan ma'lum bo'lgan tezlik formulasi. Demak, ko'rib turibsiz, bu yozganim yorqin rangda. Bu yerda texnologiyamiz imkoniyatlaridan yana biri bemalol ushbu pult yordamida biz xohlagan svetga moslashishimiz mumkin. Studiyaning imkoniyatlari keng, bemalol har qanday podcast intervyu formatlariga ham transformatsiya qilsa bo'ladi. Bemalol siz shu qanday video kontentni olishingizga qarab studiyamizni transformatsiya qilish imkoniyati mavjud. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bemalol mana bugun Xorazm yoshlari uchun juda katta imkoniyat, yangilik. Bemalol turli xil repetitorlik bilan shug'ullanayotgan yoshlarimiz, o'qituvchilarimiz, professorlarimiz, oliy ta'lim muassasalaridagi assistentlar, professor o'qituvchilar barcha-barchasi Data Talim stansiyasiga taklif etamiz. Sababi o'zlarining bilimni, ilmni yoshlarga ulashishda bu texnologiyamiz masofadan turib ulashishga, video kontentlar yaratishga juda keng imkoniyatni beradi. Va siz o'zingizdagi ma'lumotni chekka hududlardagi yoshlarga, umuman butun mamlakatimiz yoshlariga o'zlaringizni, bilimlaringizni, fanlaringizni, qobiliyatlaringizni, turli xil dasturlash tillarini, grafikalarda dasturlarda ishlashni masofadan turib video darslik yordamida yaratish orqali ulashish imkoniyatini ushbu studiya taqdim etadi. Men shu fursatdan foydalanib Data Talim stansiyasiga o'zim minnatdorchilik bildiraman. Sababi shunday bir katta loyihani ishonib topshirishganiga. Bizning loyihamiz bu interaktiv video studiyasi kelajakda yoshlarimizni kelajak kasblarga ta'lim olishlarida ularni muvaffaqiyatli bir o'zlarini namoyon etishlariga ko'maklashsa o'zimizni vazifamizni bajargan deb hisoblaymiz va albatta bu jarayonda biz faol ishtirok etamiz. O'zimizni texnologiyamiz bilan kelajakda shu Xorazm yoshlari, umuman mamlakatimiz yoshlarini kelajakda yetuk mutaxassis bo'lib chiqishlarida ushbu texnologiyamiz xizmat qilsa, biz o'zimiz juda chuqur minnatdor bo'lamiz va o'zimizni qilayotgan ishimizdan mamnun bo'lamiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' salomat bo'ling.